assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz bugun sizlar bilan tayyorlanishi oson va chiroyli ko'rinishda chiqadigan ananasli tort tayyorlaymiz ishimizni boshlaymiz tortimiz uchun kattaroq bonkada bir bonka konservalangan ananas kerak bo'ladi siropidan mevasini ajratib olamiz tortimiz uchun ham mevasi ham siropi ishlatiladi endi buni chetga qo'yib turamiz ustini yopib va biskvitimizni tayyorlashni boshlaymiz 3 dona yirikroq tuxum chuqur idishimizga solamiz 1 chimdik tuz 180 yuz sakson gramm shakar va bir choy qoshiqda vanilin shakari mikser yordamida oppoq quyuq massaga kelgunigacha ko'pirtirib olamiz avval mikserni past tezligda ko'pirtiramiz va biroz quyuqlashgandan keyin tezligini balandlatamiz massamiz chiroyli bo'lib ko'pirib chiqdi endi buni ustiga 50 mg hidsiz o'simlik yog'i qo'shamiz va boyagi olib qo'yilgan ananas siropidan 150 mg qo'shamiz endi birozgina mikserni past tezligida aralashtirib olamiz qattiq yoki ko'p ko'pirtirib ormasligimiz kerak un bilan qavartmani elakdan o'tkazib qo'shamiz unni ikki qismga bo'lib qo'shganman va 200 yuz un ishlatdim mahsulotlarimizni turiga qarab unni turiga qarab unni grami o'zgarishi mumkin yengil yengil aralashtiramiz mana ekranda ko'rishingiz mumkin unni qolgan yarmini yana qo'shdim xamirni quyuq suyuqligiga qarab unimizni grami o'zgarishi mumkin buni har doim aytib o'taman mana xuddi shu ko'rinishda xamir bo'lishi kerak biskvit xamirimiz tayyor endi buni oldindan qog'oz to'shab tayyorlab qo'yilgan qolipimizga hammasini quyib olamiz qolip hajmi 20 sm. stol ustiga yaxshilab urib havolarini chiqazib olamiz biskvitimiz bir tekisda chiroyli bo'lib pishib chiqadi oldindan qizitib qo'yilgan duxovkada 170 gradusda 35-40 daqiqa davomida pishib tayyor bo'ladi ichlarini ham mana tekshirib ko'rsatib o'tdim pishgan biskvitni to'liq sovutishga qoldiramiz soviganidan keyin qolipidan ko'chirib bo'laklarga bo'lishimiz mumkin mana ko'rib turibsiz pishganidan keyin ham cho'kmasdan o'zini holatini saqlab turibdi biskvit endi buni bir tekista qilib 3 ta korjga bo'lib olamiz ichlarini ham mana ko'rsatib o'tdim ekranda oxirgi korjimizda tepa qismini men kesib olib tashladim urvoq qilib har xil tortlarni yonini atrofini yopish uchun ishlatib oa bo'ladi korjlarimiz tayyor endi ananasni yarmini mayda kubik shaklchalarga bo'lib to'g'rab chiqamiz qolgan yarmi tortimizni ustini bezatish uchun chetga olib qo'yamiz mevani ham tayyorlab bo'ldik endi krem tayyorlashdan oldin 100 gramm shokoladni eritib olamiz Krem albatta xohishga ko'ra hamma o'zi xohlagan kremlardan foydalanishlari mumkin shokoladni bu safar issiq suv ustiga -su qo'yib eritib oldim shokolad zarar yetmasdan yaxshi eriydi mana eritib oldik endi buni sovishga qoldiramiz ungacha kremimizni tayyorlab olamiz 300 mg milligramm o'ttiz suyuq qaymoq va 300 g pishloqli qaymoq ya'ni krem chiz bir choy qoshiqda vanilin shakari qo'shamiz 100 g shakar potrasi mikser yordamida ko'pirtirib olamiz quyuq qattiq krem holiga kelgunigacha ko'pirtirishda davom etamiz kremimiz mana deyarli tayyor endi buni ustiga boyagi tayyorlab qo'yilgan shokoladni quyishimiz kerak shokolad diqqat qilamiz issiq bo'lmasin sovigan so bo'lishi kerak yana mikserlab olamiz birozgina kremimiz tayyor judayam mazali qattiqqina o'zini formasini yaxshi ushlaydigan krem bo'ladi mana ekranda ham ko'rishingiz mumkin endi tortimizni yig'ishni boshlaymiz korjimizni qo'yib namlantirib olamiz sovuq sut yoki shirali siroplar har xil mevali siroplar bilan namlantirishimiz mumkin man mevali sirop surib chiqdim ya'ni namlantirdim kremidan qalinroq qilib qo'yib tekislab olamiz va kremni yarmini konditer qopchasiga solib ekranda ko'rib turganingizdek qilib korjimizga devorcha yasab olamiz ya'ni mevani qo'yishimiz uchun o'rtasiga boyagi tayyorlab qo'yilgan to'g'ralgan ananasni yarmini qo'yamiz yana birozgina kremlab ustini tekislab olamiz ikkinchi korjimizni qo'ydik mevali sharbat bilan namlantirib olamiz xuddi shu tarzda davom etamiz kremlardan surib meva qo'yib tayyorlaymiz tayyorlagan kremimiz tort uchun yetarli bo'ladi va ustini qoplash uchun keyin yana alohida krem tayyorlab olamiz bu krem faqat usti va yon atroflarini yopishga yetadi uchinchi korjimizni ham qo'yamiz yana namlantirib kremni qolgan qismini ham qo'yib hamma joylarini bir tekisda yopib chiqamiz tayyor tortimizni atrofiga plyonka qo'ydim va qolip bilan zich qilib yopib bir necha soat davomida sovutgichga qoldirishimiz kerak ustilarini albatta yopamiz kechasi qo'yib qo'yib ertasi kuni tayyorlasak ham davom ettirsak ham bo'ladi manda kechasi bilan turdi va endi qolipdan ko'chirib olamiz aytib o'tganimdek buni ustini yopib bezatish uchun boshqa krem tayyorlaymiz krem shanti bilan yopaman ko'pincha men tortlarimni atrofini 75 g shanti poroshogi 200 ml sovuq sut yaxshilab ko'pirtirib olamiz quyuq qattiq va yengil krem bo'ladi ishlash uchun tortni atrofini yopib bezatish uchun juda ham yaxshi va qulay krem bu endi kremdan ko'p ko'p qilib qo'yib tortimizni tekislab yopib chiqamiz tortni atrofini to'liq yopish uchun kremidan ko'proq foydalanishimiz mumkin va keyin tekislaganda ortiqcha kremlari yana chiqadi va bu tayyorlagan kremimiz bemalol yetib ortib ham qoladi mana chiroyli qilib tekislab oldik ustilarini tekislash uchun xuddi shunaqa ekranda ko'rganingizdek qilib tekislanadi endi chetlariga iz tushirdim men. buni qilish albatta shart emas xohishga ko'ra va atrofiga eritilgan shokoladdan qo'yib chiqdim tayyor tortni hamma o'zini xohishiga ko'ra fantaziyasiga qarab bezatishlari mumkin mana ortgan kremdan gul qo'ydim mevalarni chiroyli qilib e, o'rtasiga terib chiqish uchun atrofini xuddi shu tarzda nasadka bilan gul chiqazdim endi oldindan tayyorlab qo'yilgan mevalarni chiroyli qilib terib chiqamiz an'anasni qolgan yarmi yarim shaklida kesib oldim va xuddi shu ko'rinishda qo'yib chiqdim har xil mevalar bilan bezatsak bo'ladi mevalarni chiroyli qilib terib bo'lganimizdan keyin ustiga ehtiyotkorlik bilan glazur surib chiqamiz man neytral glazurdan foydalandim o'zim uyda tayyorlaganman va boshqa videolarda retseptini ko'rsatib berishga harakat qilaman mevalarni hamma joyini yopadigan qilib surib chiqamiz tortimizni ustidagi mevalarni yaltiratib va albatta sifatini yo'qotmasdan turishiga e, yordam beradi ya'ni bu jelili siropimiz va bu tortni men oxirda video oxirda kesib ko'rsata olmadim, sababi buyurtma uchun ya'ni zakazga tayyorlagan edim egalari yib ko'rib juda ham mazali chiqqan rahmat ah, deishdi. Işte. sizlarga ham tavsiya qilaman albatta tayyorlab ko'ring har doimgidek shirin dunyo kanalini kuzatishda davom eting yana keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling